xohlasalaringiz kesib tashlaysizlar. Ochig'i men kelganimdan afsuslanyapman. Shuncha vaqtim zoya ketdi. Qiz bola, o'g'il bola deydigan joyim yo'q. Qisqa gapiraman chunki shoshyapman. Payg'ambar alayhisalomning yoniga Jabroil alayhisalom keldilarda 3 ta narsani aytdilar. Ey Muhammad, xohlagan ishingizni qiling. Agar hantalni urg'ucha bo'lsa yoki toshni ichida bo'lsa ham yaxshi bo'lsa mukofotini, yomon bo'lsa jazosini olasiz. Ikkinchisi, xohlagan insoningizni yaxshi ko'ring. Baribir bir kun ajralasiz. Xohlaganingizcha yashang, xohlaganday. Fahshga botib yashaysanmi, zinoni targ'ib qilib yashaysanmi, avratingni ko'rsatib yashaysanmi, baribir bir kun o'lasan va Alloh taoloning oldiga borasan. Musulmonmi, musulmon emasmi, tan oladimi, olmaydimi, bu meni gapim emas. Bu payg'ambar alayhisalom aytgan gap bu. O'zini musulmonman degan inson tilini tiyib, haddini bilib, hayosini joyiga qo'yib o'tirish kerak.